Alloh eshitdi, Sardor. Alloh rozi bo'lsin. Ey Alloh. Alloh rozi bo'lsin. Unik bo'ldik. Ya mashalloh. Mashalloh. Rostdan uy berami? Uy beradi, Sardor beradi. Uylik bo'ldik. Ya Alloh. Hozir yana ko'ray, yana kelyapti hozir. Ya Alloh. Ya Alloh. 503 ming, Sardor, 503 ming. 503 ming. 503 ming. Sardor kel. Mashalloh. Uylik bo'ldik. Yura. Ya Alloh. Alloh rozi bo'lsin, rahmat. Rahmat, Sardor. Rahmat. Akalar, Man sizni tok shu dunyoda borman, Sardor, bu duo qilaman hammalaringizni akalar, opalar, ko'rganlaringizga. Mashalloh. Mana shu opam uylik bo'ldi, uylik bo'ldi. Tabriklanglar, uylik bo'ldi. Akalar, opalar. Bir umr shu inson sizlarni duo qilib o'tadi. Mashalloh. Rahmat. Rahmat, Sardorjon, rahmat, hammalaringizga rahmat. Diyorani akalari ko'payib ketdi, apalari, xolalari, tog'alari. Rahmat. Xudodan shunday so'radim, opa, sizni videolaringizni ko'rib, Xudodan shunday so'radim. Alloh shunday qodir qilgan, ey Xudo. Shunday bir saxovat pesh insonlarni menga bir jalb qilgin, ey Alloh deb shunaqa so'radim. Voyan! Rahmat, Sardor, rahmat. Ya mashalloh. Hozir yana ko'raman, yana keldi. Ey Alloh. O'zing buyuksan, ey Alloh, o'zing buyuksan. Kutmaganman bunday bo'lishini, kutmaganman. Kutmaganman. Tojikiston. Tojikiston ba pesh, O'zbekiston olg'a. Mashalloh. Yuraksizlar. Manga ayting, 222 80 tochka 83 dollar yozgan. Nechi bo'ladi? Yana tushdimi? Ya 503 ming tojikchasiga 503 yuz. Opajon. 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 Mana bu sovg'alar ham pul hisobida tushdi. Jon opajon, Alloh yetarlicha rizqingizni oldingiz deb o'ylayman. Rahmat. Bitta chiroyli duo bering, kamini Xudoyim to'ldirsin. Umringizdan baraka toping. Shu qizimiz uchun mana inshaalloh uylar dedingiz, uylarni oling, uylarni quring. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, sizlarni yaxshi ko'ramiz. Bu kunlar tarixda qoldi. Tarixda. Leopard! Mashalloh!